Gap yo'q, akalar, mana buni qaranglar, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, bir minut, bir minut. Akalar, bu akamizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammamizga motivatsiya berdilar. Men o'zim yo'lda ko'rib to'xtadim o'sha. Aka, nima deysiz mana? Sog'lom insonlarga maslahat. Avvalambor, assalomu alaykum. Instagram, nima deymiz? Sport sog'liq garovida. Bu sport nogiron yoki sog'lom tanlamaydi. Insonni o'zida xohish bo'lsa, iroda bo'lsa, hamma narsa qo'ldan keladi. Yashang. Qayerdan kelyapsiz hozir shu kelishda? Yo'q, biz паравелоспорт bo'yicha сборный komandamiz. Bu yerda o'quv yig'in mashg'ulotlari o'tyapmiz. Anchadan beri, Xudo xohlasa, Amerikada jahon chempionatiga tayyorgarlik. O, mashalloh. 5 karra Osiyo chempioniman, bir karra jahon. Ismingiz nima edi? Bunyod aka. Akalar, Bunyod akamdan Alloh rozi bo'lsin. Shu aka aka, uchun xursand bitta bo'ldim lekin, like, abdu подписка ni esdan chiqarmaymiz. Borlaringizga shukur. Alloh zafar Rahmat qozonish inshaalloh nasib qilsin sizga. Xudo Aka, xohlasa. Iloyim yuqori natijalarni olib, O'zbekiston Inshaalloh. bayrog'ini yuqori cho'qqiga ko'tarishni Inshaalloh. Alloh nasib qilsin. Aka, umringiz uzoq bo'lib, bolalaringizga bosh Rahmat yuring. aka. Sog' bo'ling, aka. Rahmat, charchamaysizlar, ishlaringizga omad aka. Akalar, mana okaga like bosib qo'yamiz. Amerikaga olimpiadaga tayinlanyapti ekanlar. Ismlari Bunyod aka, gap bo'lishi mumkin emas, akalar. Alloh rozi bo'lsin, mana ibrat deb bizga ko'ryapsizlar, bitta oyoqda bo'lsa ham mana gap yo'q ekan akaga. Alloh rozi bo'lsin.